Yuzida ajinlar, sochlari oppoq onamni Makkaga olib boraman. Onamdek mehribon kishim bormi? Yo'q. Bo'lak kim ulchalik menga zormi? Yo'q. Chin do'stim, farzandim, jigar yormi? Yo'q. Onamni Makkaga olib boraman. Faslning farqi yo'q. Yoz, ko'klam, kuz, qish, aytingchi, dunyoda bitganmi hech ish? Ketib qabri uzra unmasdan qamish. Onamni Makkaga olib boraman. Jilmayar ko'nglida yashirin arzi. Bo'ynimda osig'lik farzandlik qarzi, Allohning xohishi. Eh, mo'minlik farzim. Onamni Makkaga olib boraman. Ishlarim yurishib ketsa galma-gal. Kamlarim, g'amlarim bo'lsa butun hal. Dunyoni bir chetga qo'yib, eng avval onamni Makkaga olib boraman.